assalomu alaykum hurmatli yurtdoshimiz. Biz mana yangi chekka chiqqanimizga toshloq tumani xonaqa mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli xonaqa mahallasi 124 yuz xonadondan boshlanadi mana shu yo'llarimiz chiqqanimizga 35 yil bo'ldi 35 yildan beri mana asfal bo'lgani yo'q mana qishda loy yozda chang qancha qancha yangi bo'lgan cheklar bizdan yigirma yil keyin berilgan yangi cheklar ham mana aspal bo'ldi bizga kelayotgan aspallar qayerqa ketyapti mana ko'ring mahallamizni hurmatli hokim buva mana shag'alni qarang bu shag'alda na tufli kiyib yuralyapti bolalar maktabga na qariyalar yuralyapti mutazadi o'rtoqlar qayerqa qarashyapti tashkilotlar qayerqa qarayapti qachon bu yo'llarimiz asfalt bo'ladi bolalarga yengillik bo'ladi qariyalarimiz hassada yurolmayapti buyerdan bolalarimiz maktabga ketolmayapti bizga yordam beradigan bizni mahallani ham qo'llab quvvatlaydigan odamlar bormi biz ham xohlaymiz chiroyli qilib ko'chalarimizga gullarni ekib asfaltlarni qilishni xalq ishlayotgan mutasaddi xodimlardan norozi biz xohlaymiz mana shu ko'chamizni ham asfalt bo'lishini mana o'ttiz besh yildan beri ahvolimiz shu mana o'zimiz pul to'plab shag'al to'kdik bu shag'alla mana yer tagiga kirib changib yo'q bo'lib ketyapti iltimos qilamiz shu yo'llarimizni asfalt qilib xalqimizga yordam berishlaringni iltimos qilardik